350 kvadratdan oshiqroq noturar joyimiz sotiladi. Xo'p, manzilini aytadigan bo'lsak, Axkent Oydin shifoni ro'parasida joylashgan. Xo'p, bu tomondan Oromgoh Kalsovoydan tushganda, xo'p, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, ya'ni mana bu 3tasini bitta qilingan 216 kvadrat, bu qolganlari 72 kvadratdan. Ushbu joylarimizda hujjatlardan umuman muammo yo'q. Xo'p, har biri 72 kvadratdan 12 ga 6 metr hisoblanadi. Ko'rishinglar mumkin. Xohlasa kengina oldida parkovkalari mavjud. Xo'p, joyimizda xohlasa umuman kamchilik yo'q. Ikkita tayyor arendatorlari bor. Mana bu yerni bemalol arendaga berib qo'ysangiz bo'laveradi. Xohlasa kvadrat metrini kelishuv asosida qilib berishadi. Xohlasa ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol egalari bilan bog'lanib, xohlasa sotib olishinglar mumkin. Bemalol keyin o'zingizning biznesingizga yoki arendaga berib foydalansa ham bo'ladi shu joylardan. Qo'shimchasiga bu sotiladigan joyimizni yonida 72 kvadratli ijaraga beradigan joyimiz ham bor. Bemalol xohlasa aloqa chiqishinglar mumkin.